O'tiraman, hakaga tursanglar. Kattasi kelaman, kattasi kelaman. Yangisi bor, to'xtovlarga degan ketgan yo'q. Bitta moskvichi bor, biz moskvichisiga. Umuman bilmaydi. 92 Falonchilik mashinasi bor ekan deb qo'yib ketmaydi. Mashina вообще, o Mahamjan akanikidan ham yangi bo'lsa kerak ekan. Aja haligi axlatlangan nimasini duvishini ham kerak kerak. Balonlarni ham mevalarni ikkita o'g'liga haligi eshakni kultivasiyasi borib, ana baliq qilib turib qarmatib qo'yadi albatta. O'zi aylanib yuraveradi, ikkita bolasi orqasidan aylanib yuraveradi. Oldinga shunday qiladi. Traktordanmi? Ha, duvishida. Ular akamga aytmaydi. Odiljon to'sh. Uni suratga tushdik. Tush bas. Yamsa tortmang. Madamning baholasi shu. Ot to'rga emasmi? Yuringlar, ichkariga. Mana, kiringlar. Azim aka. Ey, yuraversangiz. Kiraversangiz, men ishim bu yerda ko'p. Yuraveringlar. Ey, mana. Qani? Kiring, olaylik. Kiringlar. Kiringlar. Kiringlar, kiringlar. Duxolar deganlar yurib qo'yay. Endi videoga o'xshatib qo'yaman. Chechib turay. Ke, qo'sha. Ke, videoga tushib qol o'g'lim. Keling. Qo'sha, bek keling o'g'lim. Keling. Keling. Rahmat, ammamga mana. Qimmatchilikdan shuncha narsalar qilib ketdi. Zaripaxonnikini ham qildingizmi? Amma sizga rosa bil qiyin bo'pti-da. Shunda Manamiz to'xtabdi ekan apadada. Ha, xayriyat, buni to'xtagan yaxshi bo'pti desam, Murat 28da bu ham qilarmish opa deb chiqdi. Olganda, Zachir. Qandaydir dalba Kakabutuna girdik. Ошол дары кудурети менен бир күлкү дарт жолугуптур да ошол кишиге. 6 баласы бар экен. Раса боевой балдары бар экен алтыда. Катар кылып үйдү салып туруп балдары бар. Эң кичине баласы менен өзү экен. Калабатта отурат экен, бир чоң иштерде болуп жүргөн адам да чагында. Shu сүйлөп, жакшына сүйлөп туруп эле анан кийин күлкүсү баштайт экен Алымжан. Күлүп Ular bir dardda. Xudo qudratining dardi ekan. Ha, tush bas. Borasan tog'alaringga. Bor. Meni suyam qolmaydi kunduzi. Ana holatda. Apopo. Kel. O, gidi. Mana o'g'li, o'g'li, o tog'ingga qara. O, Ko'rdingmi sen rasmga olayotganini? Bor opa. Rasmga olyaptimi? Mana. Hozir men mana buni hozir olganman. Beting yuvib olmaysan-da. Ha, kelsin. Issiq joyga qo'yish kerak-da. Kecha yomg'irlarda eshitdi. O'zi ham olib qo'ying aka. Chidamadim-da, nimamchi. O'zi talashmayman, turaman. O'zi kelib ketdi, o'zi ketaman. Yuzi bundaymi? Yuzi bunday ko'mish bor ekan, korpoqqa aytam bor. O'sha men buna korpoqday bor, korpoq. Hovuzga olib turay. Yerim berib olmaydi. Mana javob berdi. Yo'q, bu hech kim oldi, toy bilan haydab ketdi. Toyni bir kichkina bolasi. Kundan keyin bilishganda qo'limni ochib ko'rib, shu to'xtada bilishmagan. Mana shunday qo'l nima qilganda qo'limni bekitib bilan qo'ygan. Keyin beshikda yotib, qo'llarini yozganda yine kim bilgan. Ana shunda agar qo'lni doktorda bilishganda at qo'shovoy bo'lardi. Shunda, to'g'rimi? Surat qo'yishgan. Ikkitami hozir? Ikkita qo'shadi. Ikkita qo'shadi, u katta qo'shadi. Eng katta akam katta o'ylayman. Eng katta bu Ro'zg'oyniki. Hozir qo'shavoydi. Ro'zg'oy bormi? Bo'ladi. Bo'ladi uchaverma. Hadi qo'y. Ikrom, Bo'ldi. Men ikkovlarda istab yuribman. Ikromni oshiga yegizdirib olay endi. Eng katta akam katta o'ylayman. Eng katta bu Ro'zg'oyniki. Hozir qo'shavoydi. Ro'zg'oy bormi? Bo'ladi. Bo'ladi uchaverma. Hadi qo'y. Ikrom, Bo'ldi. Men ikkovlarda istab yuribman. Ikromni oshiga yegizdirib olay endi. Rosta xizmat qilavermay osh bering men ukamga. Nima bu? Bu bo'lmaydi senga. Sigara chektirib qo'y. Boshdan olib ketdim. Boshdan olib kel, bizga ham o'chirib keldi. Endi bosib oldi, boshdan olib ketsin. Bo'ldi, boya deb turib. Ayva. Ha. Soyuzda vaqtida nimaga narx baland past bo'lmagan? Qayerga borsangiz o'sha narx bo'lganda. Xitoyga borsangiz ham bitta yigit bir tiyin edi, Moskvaga borsangiz ham bitta yigit bir tiyin edi. Ha. Hozir endi qarang. Xudo bizga Ha? Qani? Janjan. Hamisha. O'ng o'tiring, o'ng o'tiring. Yaxshi o'tiring. Hozir aytyapti. Marhamat, o'ng o'tiring. Yaxshi, yaxshi. Olinglar, olinglar. Yeb o'tiring. Olinglar, torguldan nimalar yeb o'tiringlar, olinglar. Ah, Xudoga shukr, yetkazganiga shukr. Zohidaxonni to'yida Kubro xolani patoq berganlarini ko'rib nima qilamiz? Esdalikda bu ham. Ko'radi. Hamisha to'ylarga yetishsin. E'zoz. Bemajon akam aytdi ekan, Xudo xohlasa borib zakisga yana duo beraman deb. Mana shunaqa videoga oldida, E'zozni o'g'li 25 ga ketadi. Yosh vaqtda ketgan katta yigit. Qaysinisi? E'zozxon katta o'g'li. Qarang. Amerikaga olib ketdi. Ko'rib yuraman zerikkanda sizlarni. Mana shu men kelishim bugun. Gulchirani nimasi ham, videosi ham bor Nimasi ekan. ham osh oling deb. Ertaga rosa o'yinlarga uchib beraman, o'g'lim o'zi oladi. Xudo xohlasa. Malovni ko'rsatay. O'tiraverman, opaman. Qo'yib beray. Mehmon keling Zohida opa. Nima qochib. Bar olib hozir. Rahmat. O'tganda. O'g'lim, ullaringiz tinchmi? Rahmat. Momalaringiz hammasi. O'tirib turaman, rahmat. Bolalar ketganini bilmay qolibman, ayam aytdilar. Rost, bu bahora meniki bu. Sizlarniki. Rasmga tushmadim deyapsizmi? Tushmadim deyapsiz. Voy, asal zo'r bo'ldi. Qolibsiz. Bor ekanda bir. Nima edi, nima edi? Shavkat. Yaxshi, Yunus. Yaxshi. Qog'ozlarni yaxshi tanlab turib. Yaxshi ko'ngil bo'ldi. Do'stim. Xo'sh, yangiroq oldi bu. Bitta shunaqa qilib turganingni ko'rdim. Anaqmi? Qo'rqmang, anashdi. Bir qarlardan endi o'chirib bularga o'tibdi-da. Mana maydasini. Maydanimi? Mana mana qiling, yo'q, qachon keldingiz? Ha? Kecha yurdim. Suratga tushyapti. Cho't yoqing o'ng'lama. Abo. Abo Bakir o'zingga. Qotsang ham axir. Piyola so'rovdi mana. Mana piyola, mana piyola, choy olib keling. Nima? Mana uyga choy olib kelinglar, ey bolalar. Mana uyga bir O bile vata uka. Kiring, kiring, mana kiring. Kiring, Xudoyim beraversin. O'g'illarni, nevaralarni orqasidan kiyaversin. Bismillahirrahmanirrahim. Xudoyim. O'ting, To'shakka o'tiring, to'shak. Rahmat. Momi ko'ylak Zohida? Mashinani Zohida ha? Ko'ylakni ushlab turaylik, to'nini kiygizib qo'y. Torsiz qani? Sizga man kiydirib qo'yaylik. Uni chechik. O'zi kiygizing do'ppisini. Vau, yaxshi yetdi. Mana Dumbiladi deyapti. Do'ppisini olib kiygizing. Mana Do'ppini qo'yaver bolam, mana bu do'ppidan yangi kiyib keldim. Bu boshqa dada. To'nda juda ko'p. Yuvolaring mayli. To'nda juda. O, ammamga berib qo'yadi. Mana. Ana ayta turibdi. Endi ko'ylagini yechib o'tiradi, ammamga berib qo'yadi. Shifonirdiki. Mana. Rahmat. Mana. Muhabbatmi? Yo'q, keling, keling. Tortin bayin. Quli bo'lsin. Bitta nasib qilsin. Ha, Alloh nasib qilsin. Qulluq olsin. Endi topganimizda bo'ldi, singiljon. O'zimizni ko'pchak ko'rib. Mana Bizni ham topganimiz. Rahmat. Rahmat. Xudoyim qizlaringlarni baxtini bersin. Yaxshi ko'ring, kuyovlar ko'ring. Ko'tardi. Oz bo'lsa ham. Meni o'g'lim qani? Rahmat. Mollarni to'xtab turingchi. Akalariga ham berib akalarga. Ey Alloh, Xudo. Ay, yaratganingga shukr Alloh. Menga ham berasiz. Rahmat, beraman. Ma Ahmadjonga beradi. Xo'p. Mana biri Umidjonga, biri Rahmatullaga. Xo'p, rahmat. Men ro'mollarni tashlab qo'yarli. Kel, duo qilaylik. Qani iloho. Qocha o'tiring. Menga to'shagan Hamisha topganinglar to'ylarga buyursin, yaxshilik kunlarga buyursin, qo'sha qarisin. Choli kampir sizlar ham qo'sha qarib, tanajoninglar sog' bo'lib, Asti ham yomon kunini ko'rsatmasin, orqamizda qolsin. Bizday bo'lib, xizmatlarning egasi bo'lib yursin. Ota-onalarni ham xizmat qiladigan qiz kelinlar bo'lib yursin. Hammasi o'g'illarimizga ham topib bersin, xayr bersin. Doim yomonlarni tinch yomonlarga insof bersin. Do'stga har nomardga muhtoj qilmas Parvardigor. Hamisha to'ylarda ko'rsalar. Gapirmasin endi. Endi o'zimizni ko'pda ko'rasiz, pochcha. Xo'p, xo'p. Ha, endi Qulluq bo'lsin dada. Xo'p. Jaymandusidan kiyib. Voy, unda bir yo'l. Bola deb qo'yadi. Bo'pti, xo'p, xo'p. Bugun tushganmiz kecha. Kecha qaysi kuni Sodiq. Sodiq o'tdimida Sodiq. Bittadan qoshiqdan olib solib qo'yamiz. Maydaroq. O'zi kachganlar bor ekan, yursiz ekanda. Kim sovqatgan bo'lsa o'zi indamay kachganlar bor ekan. Yomon. Nima? Azizay. Damda o cho'qqa o'zan qo'yib turadi, chay deganda damda. Ber, mana taka ber. Ey, qani? Nega? Nima ona? Ey, jo'naka. Jo'naka. Hani suv yo'qmi? Suv. Suv ko'p bo'lsa otni oyoqqa baylab o'tlab qo'yinglar. Oxiriga baylab. Qirg'izlar uxlarar ekanda, ha? Ahmadjon mehmonga qara. Qara olaylik. Adillarga berar. Bular o'tirdi. Yoshlarni Kirab qo'ying, tamam bir narsa kerak bo'lsa so'radi. Ha? Kamchiliklar bor ekan. Aka bola, hodi kala. Mashina mana shunday Ahmadjon uyda joy bormi? Narigi uyda joy qilganmikan? Havrab kelaymi tomon? Turg'unbay. Yani şurada durun, berasizlar. Boya gülma qani. Gel, hey baba. O şimdi başla. Gel. Assalomu alaykum. Bir kun yedirib, ikki kun yedirib, manga olib boryapti. Biz kecha nima qilib o'tsak, baribir o'sha kalimda hisoblanadi. Shuning uchun mana ko'p yurgan tomonga yuraveradi. Turmaga keldim. Amin. Estağfirullahal azim, estağfirullahal azim, estağfirullahal azim, estağfirullahal azim allazi la ilahe illa hu el hayyul kayyum ve atubu ileyhi ve es'elühü tevbe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ve barik aleyh. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب. Videoga oralab qolaylik, ha? Mavlono akam keldi deb. Ey, Allah. Oh, kelibsizlar. May bolalarimga ham bir Alloh taolo. Amin. Oh, rahmat. O'shanda tortibdi. Yo, buni tortaveramdi. Ko'rgazmagan yeringlar chataqda. Ha, biror marta ko'rgazsa voy buni. Ha, uyga ko'rsatadi. Uyga ko'rgazsa. Ha. Ve sünnet beladını keyin başını aça, nimasi kuysin lenta kuyadi. Lenta kuyadi. Assalomu alaykum. Tovoqlarda nima qo'yadi? Bir tovoqdan berib. Bemalol yo'ringlar, bemalol oladigan Assalomu alaykum. Öpme de varayım. Chachib kelyapti. Choy beraylik mashinalarga. Akmalcha osh yeymiz. Dadasi bilan yeb osh yedingizmi? Mana. Kim? Yo'q, dunyodan ketaman dedi. Dunyodan tashlamay tursin. Dasturxon ichkarida qolib ketdi. Abdabadan sho'pirlari keldi. Ha, Abdabadan sho'pirlari keldi deyapti-da hozir akangiz. Ashunga aytyapti, ashunda ketaveraylik bo'lmasam deyapti. Ashunda kelsa ketaveraylik. Aka, sizni videoga ko'rdingizmi? Yamdan ko'chadanmi? Yasima tikmaydi. Yo'q, ustod o'tirishibdi. Yasima tikmaydi dunyodan. Nafarmon bulutlar qaboqdan siljib, billur tomchilarga aylanar ko'zda. Xayr degan so'zdan tomirlar injib, sovuqlik nafas keladi so'zga. Sevgim alvido va men uni alqab, hasadlarga ko'z-ko'z qila olmayman. Jon ila ruh turur poyimda qalqib, vo ajab, yorimsiz yashay olmayman. Assalomu alaykum, aziz va muhtaram teletomoshabinlar. Sharq yulduzi studiyasining ushbu tasvirlari Abdumital hamda Nargizaxonlarni visol oqshomlaridan so'zlaydi. Sharq yulduzi studiyasi Abdumital hamda Nargizaxonlarga baxt va saodat, uzoq umr, kelajakda ko'pdan ko'p farzandli bo'lishlarini tilab qoladilar. Abdumital, Nargizaxon doimo baxtli bo'linglar, baxtli bo'linglar. İlacım yok sevgili dildar, ayrılıkta yoktur bardaşım. Nargizam, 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 hammadan ham chiroyli o'zingsan. Nargizam, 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 muhabbatli yuragim o'zingsan. Shirinliklar kamdir. Menga qarashlaring bormi? Gel, yo'l bermasa bermang. Qizlar yo'l berishni bilmaydi. Sizlarni aylab qo'yay. Men hammalarini baylayman. Bozimingni baylab, qani cholingni chaqir deyman. Ay, qor qayaganga o'xshamas. Ana. Moydan apam chiqarib olmaysizmi? Chiqaman, bularga ketdimikin? Meni chiqimimni yaxshi ko'rarkan bu. Agar yiqilganim talaydi. Nariga gap ketyapsizmi? Ha, kelinglar, gap. Assalomu alaykum. Mahalla keldimi? Kiring, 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 kiring. Malikaxon. Lolani nima ko'rmading? Olmading. Tamam, qaynotasi keluvdi. Ular mashinada kelamiz, men anaqa. Opa, opa. Badal opa. Ya, ayam kelsin. Mayli. Ha? Tavalaringiz qanday? Bilmadim qanday. O'tiraveringlar. O'zing bilasan qandaligini. Bilmadim. Qanday kelgan? Bilmayman, aravada ketib qolmagan bo'lsanglar. Gulbarag'i, Gulbarag. Bo'p, men topib kelaman. Gulbarag'i, Gulbarag. Bo'pti. Nima? Yo'q, haligi ketoldi-ku, ketoldi. Ana qirqib tashlabdi. Qaysi bir yili men internat oldim. 8 ga bo'linib ketgan bitta odam. Moskvada o'shanaqa qilganda, kapot shart mana shu kapot ustini olib qo'ygan. O'sha mana bu chopir gunohsiz bo'lib, chopir qutulib ketib, mashina minib yurdi. Lekin o'lganlar o'lib ketdi. Ismoil Qayerda? Hozir. Xonadagilar hech ham olmadinglar. Hozir. Bittagina qilishyapti. Siz boringiz ham yaxshi. Qashida qolgan. Ay. Menimi? Yo'q, siz ham boringiz yaxshi. Hammani bor. Men aytyapti, shuncha. Yo'q, sen nima qilyapsan? Og'achyapti, nima qiladi? Kim dedi? Ikrom mashinani o'g'lim topib qo'ying. Ma manqalarni ko'ryapsizmi? Qara, ona tog'ani, qara. Ye, assalomu alaykum qo'y. Qani? Assalom. Cho'chag'ini ber, cho'chag'ingni. Mayda. Ah. Ya mashinalar voy. Bo'pti. Oshpa. Kelinglar. Oshga ketdik o'g'lim, turinglar. Pastaraja. Eshitasiz? Ana vaqt qo'l. Ya, bunaqa. Yaxshilar odamda. Yer topmay jo'n o'tiringlar. O'zinglar oshinglar olaveringlar. Men haqiyam yo'q so'zam. Endi nahmadi. Yo'q, sizlar qo'lingizda qilasiz. Yo'q, olib beraman deb olib beraman. Bir ko'rganda voy falonchi ham deb qolardi. Tanijon, salomat yuring, hamisha bolalaringizni baxtiga. O'zimizda bo'lsa ham boradigan nevara chevaramiz ko'raman. Mavzu qayta ketyapti opa? Ha. O'zi siyqash qilib qo'ygan qara. Voy bellarim. Yo'q. Voy, Adnonga ham osh qildim ya. Ha, nima qilish kerak? Bu oshpozga to'n, chorsi, ism rasm berardi. O'zini uydan ham olami. O'zi boya bekorga aytishmadi. Eng pastkash odam oshpaz oladi. Boyatdan beri ukasidan to'n so'rayapti. Taksi qanaqa odam bo'ladi? Taksiz, ila o'zi aytganim. Odamlar kelmadi. Mehmon kelyapti. Mehmon kelyapti. Oladi, urib. Hali kelinayimdan akangni orqasiga qo'yib qo'yib, undan keyin bunaqa sen suratga tortasan. Ko'rmaylar uni. Saramjonlarmi? O'zlarini yo'lga solib qo'yib, xafa bo'lishmasmikin? Ishlangan soatda keyin Echakalarni kino ochib qo'yaymi? Maktabda aytgan, aytgandan keyin maktabda aytish kerak. Yo'q, og'ayni o'zini bo'lib aytish kerak. O'zi. Botxon, bolani obod. Qornim qopti-da. Mayli. Bir ko'rni olaman. Botxon olib kelinglar inay. Ma'lum qizlarimda. Bu sizlar tortishinglar uchun oldinglarda 6 ta shisha bo'lish kerak. 6 shisha, 8 ta stakan bo'lish kerak. O'zi sodamiz bu desang avval. Yo'q, qanday bo'lyapti? Bu seni qara. Ona videoga tushib oladi. O 20 ga. Hoji bobo. Ey Hoji bobo. Ha, ro'za olib chaqirib qolibdi. Nima maqil ekansan, kachkachi. Qayerga? Uyga xalqingga. Stollar olib kelinglar, men xalqingga o'tirsin. O, yog'ochlar bor. Qolarayim. Videoga qarab-qarab. Yo'q. O'zim Hech ne idish uyatgan deb qoladigan video. Ayting, Alloh bilan keyin. Ya, aytaman ko'rganda. Ko'rganda ikkisiga degan debdi. Ha? Yana hojiga. Charchamasmi? Tinchmisiz? Qulayroqmi? Video chiqib ketmaganiga men hali chiqishga unutmabdi. Salomat yaxshimisiz? Ket. Charchamasizlarmi? Kuchli. Qani oqsoqollar? Bormanglar. Charchamasizlarmi? Hojiga. Hojiga ketdi-da. Katta hojim kichkinasi. Ikkita hojim bor. Kichigi ketdi. O, cho'galar. Bor, olib keling. Bor. No, mana yerda bor. Ha, yo'q. Bor mana. Ana tovoqlarni olib qo'y. Olinglar. Olinglar, olinglar. Oboraylik. Sekin qani? Haligi bola bekor tushdi-da. Qani shu bola? Kim tushdi? Bilimlarni oldilar, bu yoq ko'raylarchi. Xudoga aytganimiz bor. Yo'q, hech kim qolmay yugurdi-yu. Osh bergina, osh. Qo'yavering, Minavarxon, ashaqqa boramiz. Minavarxon. Yaxshi boringlar. Xafa bo'lmay ketinglar. Xo'p. Olib otalarning oq fotihasin mustaqil hayotga qadam qo'yamiz. Intizorla sizlarni biz bugun sunnat to'yimizga taklif etamiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Bugun shu xonadonda katta bazm bo'lib o'tyapti. Sababi Ro'zivoy hamda umr yo'ldoshlari bo'lmish Zohidaxonlar o'zlarini farzandlari Abu Bakr hamda qo'shaqo'ylarining bugun sunnat to'ylaridir. Bizning Sharqulzi studiya ijodkor yoshlari ham bu ikkala to'yvorlariga baxt, saodat, kelajakda elimizga bir umr xizmat qiladigan yigit bolalardan bo'lib yetishini tilab qolamiz. Bir umr ota-onasini duosini oladigan yigitlardan bo'lib qolishini tilab qolgan holda biz bugungi sunnat to'yimizni yakunlash arafasida turibmiz. Nafarmon bulutlar qaboqdan siljib, billur tomchilarga aylanar ko'zda, xayr degan so'zdan tomirlar injib, sovuqlik nafas keladi so'zga. Sevgim alvido va men seni alqab, hasadlarga ko'z qila olmayman, jon ila ruh turur poyimda qalqib, va ajab yorimsiz yashay olmayman. Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Yana bir bora sizlar bilan salomlashib shu xonadonda yana yuz ko'rishib turibmiz. Shu xonadonda yana bir katta bazm. Qolaversa bugun shu xonadonning farzandi bo'lmish Abdumital hamda Narizaxonlarning baxt visol oqshomlaridir. Bizning studiya ijodkor yoshlari bu ikkala yoshlarga bugungidan boshlab hayotlarini yangi hayot yo'liga qadam qo'yayotgan kunlar bilan qutlaymiz. Ularga oltindan taxt, bir umr tatuvgilik, baxt tilaymiz. Sizlar bilan Abdumital hamda Nargizaxonlarning visol oqshomlarida sizlar bilan yana diydor ko'rish niyatimiz. Diydor ko'rishguncha xayr aziz teletomoshabinlar. Ko'rishganda ko'rishguncha. Didikni beribdi.